Assalomu alaykum hurmatli yunus muxlislari. Bugun biz islom moliyasi bo'yicha mutaxassis Kozimxon Aketo'rayev bilan biznesda baraka omillari mavzusida suhbat uyushtiramiz. Suhbatimiz davomida umuman islom dinida biznes yuritish, biznes yuritishdagi baraka omillari, bu boradagi qadriyatlarga asoslangan biznes haqida demak ma'lumotlar olishingiz mumkin bo'ladi. Assalomu alaykum Kozimxon aka. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Suhbatimiz boshida avvalambor umumiy bir tushuncha hosil bo'lishi uchun umuman musulmon kishi pulga nisbatan munosabati qanday bo'lishi kerakligi haqida bersangiz. Xo'p bo'ladi. Avvalambor men o'zim ko'p yillar davomida Islom taraqqiyot bankida ishladim, islom moliyasi sohasi bo'yicha. Shu meni qiziqtirgan mavzu islom moliyasi biznesda baraka omillari, ya'ni biznes boshqaruvda İslam dinidan, ya'ni Qur'on va hadisdan qanaqa tafsilot olishimiz mumkin? Avvalambor İslam dinida ham pulga bo'lgan munosabatni qaraydigan bo'lsak, har bitta jamiyatning rivojlanishida, musulmonlarning rivojlanishida, o'sishida, umuman İslam dinining ham rivojlanishida pul juda muhim ahamiyatga ega bo'lgan. Misol uchun olib qaraydigan bo'lsak, ya'ni İslam va pulga qaraydigan bo'lsak, İslamni barcha asosiy 5 ta farz amallari pulga uzviy bog'liqlik joyi bor. Qana qilib desiz, misol uchun 5 ta farz amallardan birinchisi bu kalima keltirish. Ha, imonga kirish, kalima keltirish. Bu uchun musulmon odamga pul kerakmi? Bu uchun pul kerak emas. Lekin ikkinchi farz amaldan boshlab, misol uchun namozga qaraydigan bo'lsak, namoz o'qish uchun pul kerakmi musulmon odamga? Kerak, qanaqa ma'noda? Misol uchun erkak kishiga İslomda masjidga chiqib namoz o'qish tavsiya qilingan, buyurilgan. Musulmon odam masjidga chiqib namoz o'qish uchun nima kerak bo'ladi? Avvalambor masjid kerak. Ha, jamiyat ichida masjid kerak, masjid tahoratxonalari bo'lish kerak. Bu uchun albatta musulmonlarda mablag' bo'lish kerak, pul bo'lish kerak masjid qurish uchun, tahoratxona qurish uchun. Shu o'rinda bitta narsani aytib o'tmoqchiman. Men dunyoning ko'p musulmon mamlakatlarida bo'ldim. O'zbekistondagi masjidlarga beriladigan e'tibor bu juda hurmatga sazovor bo'lgan bir e'tibor deb bilaman. Nimaga? Chunki tahoratxonalarga, masjidlarning go'zalligiga qarasangiz, odamning ko'zi quvniydi. Bu ham bo'lsa, ko'pgina misol uchun insonlar tomonidan misol uchun sponsorlik yordamida qurilayotganini ko'rasiz. Ya'ni bu pulga bog'liqligini ko'rasiz. Keyingi amal misol uchun roza tutish etsak, roza tutishni olib qaraydigan bo'lsak, roza tutish uchun ham odam misol uchun taom olish kerak. Oziqlanish uchun, saharlik qilish uchun, iftorlik qilish uchun insonlarni chaqirib, iftorlik qilib, misol uchun mehmon qilish uchun ham bu pulga kelib taqaladigan narsa. Keyingi amalga qarasak, misol uchun farz amali bu zakot berish. Zakot berish bu to'g'ridan-to'g'ri moliyaviy ibodat hisoblanadi. Ya'ni puli bor odamgina zakot bera oladi. Va oxirgi farz bo'lgan amalga qaraydigan bo'lsak, misol uchun hajga borish. Hajga borishda ham Alloh Qur'oni Karimda aytganki, ya'ni qudrati yetgan, ya'ni qobiliyati bo'lgan, imkoni bo'lgan insonlar borib haj qilsin deyilgan. Bu narsa bu ham to'g'ridan-to'g'ri moliyaga kelib bog'langan. Ya'ni puli bor odamgina borib haj qila oladi. Puli bor odamgina shu amalni bajara oladi. Ya'ni 5 ta farz amallardan 4 tasi yana kelib pulga taqaladi. Ya'ni pulni naqadar muhimligi inobatga olinadi. Misol uchun Qur'oni Karimga qaraydigan bo'lsangiz, juda ham ko'p oyatlarda musulmonlarga zakot berish, sadaqa berish buyurilgan. Agar musulmon odamni puli bo'lmasa, bu amallarni bajara olmaydi. Demak, shundan xulosa qilishimiz mumkinki, musulmon odam chiqib mehnat qilish kerak, pul topish kerak, shu pul orqali keyin sadaqa beradi, zakot bera oladi. Shu o'rinda bir hadis bor, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, ya'ni musulmon odam uchun eng yaxshi rizq bu o'zini qo'li bilan kasb qilib topgan rizqi deyilgan. Ya'ni bundan ham xulosa qilish mumkinki, ya'ni demak musulmon odam chiqib ishlashga, pul topishga targ'ib qilingan. Yana ko'p shu o'rinda Qur'onda va hadisda misol uchun hadisda kelgan. Bir hadisda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, ikkita odamga havas qilish mumkin deganlar. O'sha odamlardan birinchisi boy inson. U boylikni halol yo'lda topadi va halol yo'lda ishlatadi. Demak, bu insonga havas qilish mumkin deyilgan. Ya'ni bulardan ham shunaqa bir xulosa qilishimiz mumkinki, demak musulmon odamga islomda pul topishga targ'ib qilingan, tavsiya qilingan. Eng asosiy masala demak pulni halol topish va halolga ishlatish.
savolimiz uzviy davomi sifatida mana aytib o'tdingiz, islom dinida pulning ahamiyati qanchalik, buni qanday o'rinlarda kerak bo'lishi haqida aytib o'tdingiz. Ya'ni bu barchasi hammasi insonning ehtiyojidan kelib chiqadi. Ana endi inson o'z ehtiyojidan ortiqcha pul mablag'iga ega bo'lish uchun harakat qilishi, ya'ni biznes qilishi. Bu borada islom nima deydi? Hozir aytib o'tganimizdek, pulga misol uchun qaralgan juda ijobiy qaraladi islomda va biznes qilishga ham juda ijobiy qaraladi. Nimaga desiz, mana bu savolingizga shu hadis bilan javob berishimiz mumkin. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, ya'ni rizqi 10 dan 9-i bu tadbirkorlikda deganlar, ya'ni tijoratda, tadbirkorlikda, hozirgi bizani tilda aytganda biznesda misol uchun. Umuman tarixga olib qaraydigan bo'lsangiz, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam o'zlari ham tijorat bilan shug'ullanganlar. Ya'ni vahiy tushdan oldin, din kirib kelishdan oldin biz bilamiz, Xadicha onamiz payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni birinchi ayollari o'zlarini zamonasini juda badavlat ayollari bo'lganlar. Ya'ni bizani tilda aytganda business lady bo'lganlar o'sha zamonni. Payg'ambarlik kelishdan oldin payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni yonlab biznesda bularga misol uchun mablag' berib, sarmoya berib, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Xadicha onamizni pullarini, ya'ni biznesda boshqarganlar. Bu qanaqa bo'lgan desiz, o'sha zamonning o'zidayoq payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni sifatlari jamiyatga keng tarqalgan va hamma bu narsani bilgan. Qaysi sifatlar degan bo'lsak, birinchisi rostgo'y bo'lishlari, ya'ni hech qachon birovni aldamaganlar, hech qachon yolg'on ishlatmaganlar. Ikkinchisi bu omonatdor bo'lishlari, ya'ni birovni haqqiga hech qachon xiyonat qilmaganlar. Shuning uchun ham payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni, ya'ni islom kirishdan oldin ham odamlar yaxshi ko'rishgan va odamlar ishonishgan ularga. Chunki bu narsa biz bilamizki, hozirgi zamonamizda ham rostgo'y, birovni haqqiga xiyonat qilmaydigan biznesmenlar bilan bularni hamma ishlagisi keladi, odamlar bilan ishchilari ham mamnun bo'ladi va biznes partnyorlari ham ko'p bo'ladi. Mana yaqinda biznesda baraka omillari mavzusida kitobingiz nashrdan chiqdi. Umuman sizni aynan islom moliyasiga qiziqib qolishingiz va bu kitobni yozishingizga nima sabab bo'ldi? Avvalambor, men o'zim studentlik davrimda Amerikaga borib o'qidim. Almashinu programmasi bo'yicha keyin kelib diplom olganimdan keyin Yaponiyaga bordim. Amerikani, Yaponiyani biznes muhitini qarab juda ko'p narsa o'rganish mumkin. Umuman ularda biznes etika deydi bu narsani. Kompaniyalar o'zini reputatsiyasi uchun, o'zini kelajagi uchun juda ko'p sarmoya kiritishadi. Ya'ni brendini saqlash uchun. Sarmoya kiritish faqatgina pul ko'rinishda emas, balki o'sha biznes etikaga rioya qilish. Ya'ni mijozlarni ko'ynini olish, mijozlarni bu brendga bo'lgan sadoqatini saqlab qolish. Qanaqa bo'ladi bu? Misol uchun avvalambor u kompaniyalar, misol uchun Yaponiyani kompaniyalarini qarasangiz, hech qachon oldi sotida yolg'on aralashtirilmaydi. Har doim mijozni ko'yniga qaraladi. Misol uchun oddiy narsalarda ham, mana tarozda ham hech qachon tarozdan aldanmaydi. Ya'ni shu narsalar qilinadiki, mijozni ko'ynini olish uchun. Vaholanki bizani qadriyatlarga qarasangiz, islomda, Qur'on va hadisda bu narsalar hammasi bizga tavsiyada kelgan. Meni qiziqtirgan narsa shu bo'ldiki, nahotki biz o'zimizni qadriyatlarda shu narsa bo'lmasa, yoki bor narsani nimaga biz olib ishlatmaymiz shu narsa, tavsiyalardan foydalanmaymiz. Men 2018-yili Islom taraqqiyot bankidan O'zbekistonga qaytgandan keyin shu mavzuda ozgina ishlashni boshladim. Va hozir aytganingizdek bizani mana biznesda baraka omillar degan kitobimiz chiqyapti. Bu kitobda tadbirkorlarga bir amaliy qo'llanma. Umuman Qur'on va hadisda nima tavsiyalar berilgan, bizani biznesimiz o'sishi uchun, rivojlanishi uchun va biznesimizda eng asosiysi shu barakaga erishishimiz uchun. Islomda umuman musulmon kishi o'z biznesini boshlashda, uni yuritishda nimalarga e'tibor berish kerak bo'ladi? Qanday? Boya aytganingizdek, masalan, o'zini biror bir natijaga erishish uchun qanday sabablarni ushlash kerak bo'ladi? Avvalambor, mana qadriyatlarga asoslangan biznes boshqaruv deganda musulmon odam nimaga e'tibor berish kerak? Birinchi bo'lib, o'z oldiga to'g'ri maqsad qo'yish. Ya'ni har bir insonning o'zini maqsadi bo'lgandek, biznesi ham maqsadi bo'lishi kerak. Siz nima maqsadda biznes ochyapsiz? Biz shu narsani bilamizki, har bir insonni Alloh taolo Qur'onda aytganki, men degan jinlarni va insonlarni menga ibodat qilish uchun yaratdim degan. Endi ibodat qilish uchun yaratdim degani, insonlar faqatgina ibodat qilish uchun yaratilmagan. Ya'ni ibodat bo'lib, misol uchun ertalabdan kechgacha namoz o'qish, roza tutish uchun emas. Bu misol uchun farz ibodatlar o'z o'rnida.
Lekin inson har bitta qilayotgan ishida to'g'ri niyat qilib, o'sha niyatni birinchi bo'lib Allohni rozi qilish bo'lsa, o'sha ishi ham ibodat o'rnida sanaladi va o'sha ish uchun ham inson savobga ega bo'lishi mumkin. Masalan, qadriyatlarga asoslangan biznes boshqaruv deganda aytganimizdek, birinchi bo'lib siz nimaga biznes ochyapsiz? Niyatni to'g'ri qilsangiz, ya'ni niyatim halol yo'lda pul topish, ota-onamga qarash, bolalarimga yaxshi tarbiya berish, kam ta'minlanganlarga misol uchun yordam berish degan niyatda misol uchun biznes qilsangiz, boylik orttirsangiz, o'sha ishni qilayotgan ishingizni o'ziga siz savob olasiz, o'sha ishingizni o'zi ham siz uchun bir ibodat hisoblanadi. Yana shu o'rinda bir narsani aytib o'tish kerakki, inson misol uchun biznes muvaffaqiyatli bo'lishi uchun albatta bizga tavsiya qilingandek diniy sabablarni ham odam ushlaydi. Misol uchun Qur'on va hadis bizga bergan tavsiyalarni hayotida tatbiq qiladi biznes muvaffaqiyatli bo'lishi va parallelni albatta zamonaviy ilmlarni ham o'rganish kerak inson. Misol uchun marketingi, HR, finansi, hozirgi zamonaviy ilmlarni o'rganib, ularni ham parallelni hayotiga, o'sha biznesiga tatbiq qilish kerak bo'ladi muvaffaqiyatli bo'lish uchun. Rahmat, Qozimxon aka. Endi aynan biznesda o'zingiz mana shu kitobingizda asosiy mavzusi bo'lgan, bundan tashqari biznesni foyda keltirishida, buni ya'ni barakali bo'lishida qanday omillar sabab bo'ladi? Ya'ni baraka omillari nima islomda? Bu kitobda biz bir qancha baraka omillarini keltirdik. Men hozir bir qisqacha bir uchtasini aytib o'tishim mumkin. Avvalambor inson biznesida, hayotida hamyonida misol uchun barakaga erishish uchun birinchi bo'lib u halol sohada ish qilish kerak bo'ladi. Ya'ni harom narsalardan, haromlardan o'zini tiyadi. Biznesi halol sohada bo'lish kerak. Uni nimaga desangiz, chunki har birta baraka hayotimizda bir o'sish, rivojlanish bu hammasi Allohdan deb bilamiz, to'g'rimi? Biz misol uchun sababini qilamiz, lekin natijasi Allohdan. Alloh bizaga barakani berar ekan, biz nimaga e'tibor berishimiz kerak? Demak, Alloh o'zi buyurgan halol sohada ish qilishimiz kerak ekan. Bu narsani bir misol tariqasida aytib o'tadigan bo'lsak, bir ishchiga xo'jayini ish buyursa, aytsaki, "Sen desa, mana shu ishni qilib qo'ygin, 2 soatdan keyin menga natijasini aytasan" desa, lekin 2 soatdan keyin kelsa, haligi ishni umuman boshqa ishni teskari ishni qilib qo'ygan bo'lsa va xo'jayiniga aytsaki, "To'xtang" desa, "Siz mendan ishni natijasini so'rashdan oldin, men sizdan oldin so'rab olay, o'zi har doim bir niyatim bor edi, meni oyligimni oshirib bering" desa, bu haligi ishchini oyligini oshishi imkoni qay darajada? Juda past, to'g'rimi? Ya'ni birinchi bo'lib u ishchi xo'jayinni aytganini a'lo darajada bajarib qo'yadi, keyin o'zini xohishini so'rashi mumkin. Shuning uchun birinchi omili bu halol sohada ish qilish. Ikkinchi omili Nur surasining 37-oyatida Alloh tavsiya qilgan, shu bir insonlarni toifasini maqtagan aytganki, bu insonlarni degan oldi-sotdisi tijorati, ya'ni bizani bugungi kunda aytganda biznesi Allohning zikridan to'xtatib qo'ymaydi degan. Ya'ni bu odamlar nima ish qilishdan qat'iy nazar, doim Allohni eslab yuradi, zikr qiladi va qilayotgan ishida doim o'zidan so'raydi, shu qilayotgan ishim to'g'rimi, noto'g'rimi? Shu qilayotgan ishimda Alloh rozi bo'ladimi, yo'qmi? Agar javob ha bo'lsa, o'sha ishni qiladi, yo'q bo'lsa, o'sha ishdan o'zini tiyadi. Ikkinchisini Alloh aytgan, bu odamlarni degan biznesi bularni namozini to'la-to'kis ado etishdan chalg'itmaydi degan. Ya'ni bu odamlar ham biznesini ham qiladi, lekin Alloh buyurgan namozini ham ibodatini ham o'z vaqtida to'la-to'kis bajarib yuradi. Va uchinchisini aytgan, bularni biznesi degan ularni zakotini to'la-to'kis ado etishdan to'xtatmaydi degan. Ya'ni biz bilamizki, hozir biznes bilan shug'ullanayotgan odamlarni bo'ynida yana bir mas'uliyat shuki, ular har yili zakot ajratish kerak. U biznesmen, biznes qilmayotgan odam, oylikdan oylikka yashayotgan odam, balki nisobga yetgan puli bo'lmasligi mumkin. U odamdan zakot soqit bo'ladi, u odam zakot bermaydi. Lekin biznes bilan shug'ullanayotgan odamni zakotini hisoblayotganda u skladidagi molini ham hisoblaydi, do'konida turgan mahsulotini bozor o'rtacha narxini hisoblab turib, hammasidan zakot chiqarib, umumiy qiymatini chiqarib, undan zakot to'lash kerak bo'ladi. Ko'pincha ba'zi odamlarda bo'ladi, biznesini boshlaydi, biznes rivojlanishni boshlagandan keyin zakot berish payti kelganda aytadiki, hisoblab chiqsa, misol uchun 5 ming, 10 ming dollarlik zakot bo'lib qolishi mumkin. Aytadiki, hozir deydi, o'zi bizani imkonimiz yo'q, qarzlarimiz bor, bizneslar deydi rivojlanmasin, keyin zakotimizni beramiz deydi, vaqtida zakotini to'lamaydi. Ya'ni Alloh aytganki, bu uchta amalni, ya'ni zikr qilishi, Allohni eslab yurishi, namozni vaqtida ado etishi va zakotini to'la-to'kis ado etishi bu biznes bu odamlarni to'xtatmaydigan, ya'ni bu narsaga amal qilsa, buni biznesini rivojlanishiga ham bu to'g'ridan-to'g'ri yordam beradi. Va uchinchisi
Alloh Qur'oni Karimda taroz haqida to'g'ridan to'g'ri taroz bo'yicha oyatlar tushirgan. Shu oyatdan biri İsro surasining 35-oyatida Alloh aytganki, o'lchayotganingizda o'lchab berayotganingizda to'g'ri o'lchaylaringiz va shunga amin bo'linglarki, taroziningiz ham to'g'ri ishlasin degan. Ya'ni tarozining o'zi ham to'g'ri ishlasin. Ana o'sha degan oqibati sizlar uchun faqatgina yaxshi bo'ladi degan. Buni zamonaviy tildimda olib qaraydigan bo'lsangiz, mana katta kompaniyalarni ko'rasiz. Toyota'ni ko'rasiz, Volkswagen'ni ko'rasiz, dunyoning mashhur kompaniyalari biror bir ishlab chiqargan mashinasida, mahsulotida bir noqislik bo'lsa, biror bir joyi to'g'ri ishlamasa, ular hamma klientiga telefon qilib chaqirib aytishadiki, "Olib kelsanglar, biz deydi, tekinga almashtirib beramiz, yangisini qo'yib beramiz" deydi. Vaholanki, ular aytmasligi ham mumkin edi shu narsani. Bular uni qiladi nimaga? O'zining reputatsiyasi uchun. Ertaga bu narsa oshkor bo'lib qolsa, bizning kompaniya reputatsiyasi tushib ketadi deydi. Aksiyalarning misol uchun qiymati tushib ketishi mumkin deydi. Shu narsani qilishadi. Vaholanki, Qur'onda Alloh bizaga aytganki, sizlar degan tarozi to'g'ri o'lchanglar, ya'ni buroni haqqisligi o'tmasin, hammasini to'la-to'kis beringlar degan. Uni oqibati juda yaxshi bo'ladi sizlar uchun degan. Zamonaviy tilda olib qaraydigan bo'lsangiz ham, bu bir Allohning bizaga bergan, tavsiya qilgan marketing usullaridan biri. Hozir biz misolchi mana o'rganamiz, qanaqa qilib mijoz bilan gaplashishi, mijozni ko'ndirishi, sotishi, e'tirozlarga qarshi qanaqa qilib ishlashni biz o'rganamiz. Bu juda yaxshi. Lekin Allohning bergan tavsiyalaridan biri shuki, sizlar degan tarozidan urmanglar, to'la-to'kis qilib beringlar, o'sha albatta yaxshi bo'ladi degan. Ya'ni mana O'zbekistonning sharoitini olib qaraydigan bo'lsangiz, hali Sarafanda radio deydi, word of mouth deydi ingliz tilida. Bu juda yaxshi ishlaydi bizda. Siz misol uchun biror bir kompaniya bilan ishlayotgan bo'lsangiz, mahsulotini olayotgan bo'lsangiz, siz undan qoniqsangiz, sizga yoqsa, siz albatta misol uchun tavsiya qilasiz. Bizda misol uchun choyxonada o'tirganda albatta aytiladi bu narsa. Men deydi, mahsulotini oldim yoki xizmatdan foydalandim, juda yaxshi ekan deydi. Bu o'zidan o'zi mana aytganimizdek, bu faqatgina sizni foydangizga ishlaydi. Va albatta bu narsa sizni biznesingizga baraka keltiradi. Biror bir tadbirkor o'zini biznesi ana shu aytayotgan omillarni bajargandan keyin o'zini biznesi barakali bo'layotganini qanday sezish mumkin? O'zini biznesida pulni ko'pligi yoki foyda doimiy ravishda oshib borayotgani bu barakani omili deb hisoblasa bo'ladimi bu narsalarni baraka deb? Avvalambor o'zi baraka so'ziga qaraydigan bo'lsangiz, ulamolar har xil nima berishgan, sifat berishgan. Birinchisi baraka deganda bu yaxshilikni, xayri ko'p ko'p bo'lishi. İkincisi uni stabil ya'ni davomiy bo'lishi, uchinchisi uni o'z o'rinda qolishi deyshgan ekan. Misol uchun dunyoning statistikasini olib qaraydigan bo'lsangiz, yangi ochilgan bizneslarni bir 50-60% birinchi 5 yilda bozordan chiqib ketar ekan. 8 yil, 10 yil ichida 95% biznes bozordan chiqib ketar ekan. Endi barakaga barakasi bor biznes qanaqa bo'ldi desangiz, misol uchun hali aytganimizdek, xayri ko'p bo'lishi, topilayotgan pulini misol uchun oshishi, o'sha biznesi o'sishi va u biznesi stabil ravishda, ya'ni davomiy ravishda foydasini misol uchun bor bo'lishi va u biznesi uzoq yillar davomida saqlanib qolishi, ya'ni biznesda barakasi bor. Va barakani umuman bormi, yo'qmi deb olib qaraydigan bo'lsangiz, ba'zi paytda mana eshitib qolamiz tadbirkorlardan, boshlagan o'zi kichkina bir ishdan boshlagan, yillar davomida o'sib-o'sib juda katta biznesga aylanib ketgan. Ya'ni bu ham bir barakani ko'rinishi. Ikkinchisi bu misol uchun sizni ishxonangizni samaradorlik bo'lishi, ishchilaringizni misol uchun samarali ishlashi. Sizni kompaniyangizni misol uchun 20 ta odam bilan boshqa kompaniyada bir 40 ta odam ishini sizni 20 ta odamingiz qilib qo'yayotgan, ya'ni sizlarni vaqtingizda ham baraka bo'lishi, ishchilaringizni aytganimizdek samarali ishlashi. Buni hammasi bir barakani bor bo'lishi alomatlaridan biri deb o'ylayman. O'zi bunday qilib qarasangiz, ba'zida biz o'ylaymizki, pul ko'p bo'lsa, demak, u odamda baraka bor deb o'ylaymiz-da, lekin bu o'zi to'g'ri narsa emas. Pulni ko'p bo'lishi bu barakani bo'lishi, baraka misol uchun ko'p bo'lishi yoki Allohning rozi bo'lishi degan narsa noto'g'ri tushuncha. Chunki biz bilamiz, Alloh xohlagan odamiga boylikni ko'p ko'p qilib berishi mumkin. Lekin haqiqatda o'sha narsada baraka bormi, yo'qmi? Bizda topayotgan pulimizda o'sha narsa xayrliga ishlatilyaptimi yo'qmi, ya'ni o'sha topayotgan pulimiz ko'pmi, kammi, qatliga ketyapti. Misol uchun biz bilamiz, ba'zi odamlar oylikdan oylikka yashashi mumkin, lekin ularning ortiqcha xarajatlari yo'q. Oilada misol uchun hamma sog'-salomat, unaqa bir katta bir qayg'uli pul ko'p ketadigan bir ehtiyojlari yo'q. Va bu odam misol uchun hayotdan mamnun. Qalb xotirjamligini pul bilan sotib olib bo'lmaydi. Yaqinda bir yangilikni o'qib qoldim.
rossiyalik bir oligarx odam. Juda ham ko'p kompaniyalari bor ekan o'zini. Bir kun kechqurun uyiga kelgan, o'zini xonasiga kirib, to'pponchasini olib o'zini o'zi o'ldirgan, ya'ni joniga suiqasd qilgan. Qiziq taraf shuki, bu odam dunyoviy tarafdan qarasangiz hamma narsaga ega. O'sha o'lgan paytda o'zi 52 yosh bo'lgan ekan. Uni boyligi 1.1 milliard dollar bo'lgan ekan. 1 milliard 100 million dollar puli bo'lgan ekan, aktivlar. Mani ajablantirgan narsa shu bo'ldiki, biz doim o'ylaymiz, pul bu to'g'ridan-to'g'ri odamlarni baxtli bo'lishiga aloqador narsa. Ya'ni pul qancha ko'p bo'lsa, odamlar shuncha baxtli, odamlar shuncha mamnun deb o'ylaymiz. Lekin bu insonni hayotini olib qaraydigan bo'lsak, yana bu 100 yil yashaganda, ya'ni 100 yil hayot ko'rib, yana 50 yil qo'shimcha yashaganda topgan pulini hammasini har kuni ishlataman desa, har kuni 60 ming dollar o'rtacha pul ishlatish kerak. Har kuni 60 ming dollar. Ya'ni bu odam dunyoning eng yaxshi restoranlarida ovqat yeyishi mumkin. Dunyoning eng go'zal mamlakatlariga sayr qilishi mumkin. Dunyoning eng yaxshi uyida mashinalarini haydashi mumkin. Nimaga shu odam shu ishni qilmadi? Ya'ni hayotidan siqilgandan o'zini joniga qasd qilgan bo'lishi mumkin. Ya'ni hamma narsani tashab pulini ishlatganda ham har kuni 60 ming dollarlik byudjeti bo'lardi bu odam. Lekin qilmadi shu narsani. Nimaga? Chunki pulni o'zi qalb xotirjamligini, odamni misol uchun baxtini belgilab bera olmaydi. Rahmat Kazimxonaga. Keyingi savolimiz, musulmon kishi o'z biznesi barakali bo'lib, davom etib turib, bir maromda davom etib turgan vaqtda unda qandaydir bir o'sish bo'lmayapti, lekin foyda kelib turibdi. Davom etib turgan vaqtda u biznesini yanada rivojlantirish uchun qarz olmoqchi bo'lsa, bu masalaga qanday qaraladi? Qarzdor bo'lgan holatda uni foydasi, barakasiga bir qarzdorlikni bir ta'siri bormi? Umuman biznes rivojlantirish bo'yicha, biznesni o'stirish bo'yicha albatta islomda ham hech qanaqa to'siq yo'q. Taqiqlanmagan, misol uchun odam o'sishi mumkin, rivojlanishi mumkin. Bu yaxshi narsa. Lekin bir nechta omillarga qarash kerak deb o'ylayman bu yerda. Misol uchun siz biznesni rivojlantirmoqchi bo'lsangiz, qaysi yo'l bilan rivojlantirmoqchisiz? Ya'ni bu qarzni halol yo'lda olasizmi yoki taqiqlangan yo'lda olasizmi? O'sha narsaga e'tibor berish kerak. Odam misol uchun hozir etilik daromadi 5 ming dollar daromad ko'ryapti oylik. Va u narsani biznesini rivojlantirsa, daromadi 15 ming dollarga chiqishi mumkin. U juda yaxshi, lekin daromadini qaysi yo'lda oshirmoqchi, ya'ni olinadigan qarz qanaqa yo'lda olinadi? O'shanga e'tibor berish kerak deb o'ylayman. Ikkinchi tarafdan, hozir undan oldin aytib o'tganimizdek, qalb xotirjamligi. Siz misol uchun qo'shimcha biznes ochishingiz, misol uchun yana qo'shimcha ishni rivojlantirishingiz sizni naqadar misol uchun to'g'ri yo'lda saqlaydimi yo'qmi? Misol uchun siz balki oilangizga ko'proq vaqt ajrata olmaysiz. Sizni biznes o'sib ketishi balki sizni umuman ibodatlaringizdan chetlab qo'yishi mumkin, sizni misol uchun oilangizdan vaqtingizni olib qo'yishi mumkin. Ya'ni bu hamma ya'ni omillarni hisoblab turib odam o'zi hal qilish kerak deb o'ylayman. Yana bitta bir ko'p savol beriladi shu misol uchun qanaqa qilib moliyalashtirish olish mumkin degan. Endi bitta taqiqlangan yo'lni tavsiya qilinmaydi. Endi halol yo'lda misol uchun nima qilish mumkin? Agar siz qarz hasana topolsangiz, qarz hasana degani hech qanaqa bir shartlarsiz kimdir sizga pul berib tura olsa, siz u pulni olib ishlatib, biznesingizni rivojlantirib, keyin pulni qaytarib bera olsangiz, bu nur ustiga alo misol uchun. Hech qanaqa taqiq yo'q bu yerda. Yana bir yo'li bo'lishi mumkin, odamlar misol uchun siz o'zingizni taqiqlanmagan yo'lda pul topish uchun nima qilishingiz mumkin? Sherik topishingiz mumkin. Biror bir do'stingizga yoki bir tanishingizga taklif qilishingiz mumkin. Mana bu ishlab turgan biznes. Shuncha misol uchun mablag' kiritsang, sen ham sherik bo'lasan va bu biznesdan shunaqa misol uchun foyda ko'rishing mumkin deb. O'shanaqa bir halol to'g'ri yo'lda moliyalashtirishni olish tavsiya qilinadi. Boya aytib o'tdingiz, mana g'arbdagi juda ham ko'p mashhur kompaniyalarning bir asosiy qismi o'zlarini bizneslarini yuritishda to'g'rilikka qaysi ma'noda bir yolg'on gapirmasdan, mijozlarni aldamasdan bir ana shu boy aytib o'tgan baraka omillari, ana islomda keltirilgan ana shu baraka omillariga o'zlari bilmagan holda qanaqadir amal qilish harakat qilishadi. Boya aytib o'tganingizdek, ular o'zlarini obro'larini saqlash, har xil shu maqsadlarda amal qilishadi albatta. Bu yerda bir savol bor, ya'ni Alloh taolo ana shu biznesda halollikka amal qilayotgan boshqa musulmon bo'lmagan insonlarga ham baraka berish mumkinmi rizqiga? Bu yaxshi savol. Mana olib qarasangiz, g'arbda misol uchun hali aytganimizdek hech qachon birovni haqqiga xiyonat qilish degan narsa yo'q, mijozni aldab pulini olish degan narsa yo'q, tarozidan urib qolish degan narsa yo'q. Ali Imron surasining 75 oyatda Alloh bir misol keltiradi. Aytadiki, ahlul kitoblar bor deydi, ba'zi toifa ahlul kitoblar bor deydi. Ahlul kitoblar bu yahudiylar va nasroniylar.
o'shalarga deydi, ular bilan bir tijorat qilinsa, ularga bir omonat berilsa deydi. Ba'zi toifalar bor, juda ham katta bir o'lchovda omonat qolsa, siz ular bilan bir biznes qilgansiz, yoki bo'lmasa qarz berib turgansiz, yoki bo'lmasa biror bir omonatni qo'ygansiz ularda, keyin olaman deb. Katta o'lchovda, miqyosda ular degan ba'zi toifalari bor, borib so'rasangiz, o'sha zot sizga qaytarib beradi degan. O'sha ahlul kitoblarni. Lekin degan ulardan ba'zi toifalar bor degan. Siz ularga arzimagan bir chaqa qop ketsa polis tepasi turib ber demagunicha bermaydi degan. Ya'ni xiyonat yo'lini tanlaydi degandi. Ulamolar aytgan ekanki, bu shunaqa bir chiroyli oyatki, betdan shunaqa xulosa chiqarish mumkin. Agar bir inson musulmon bo'lmasa ham, lekin halol ishlasa, burun haqiga xiyonat qilmasa, Allohga o'sha sifati yoqar ekan. Ya'ni Alloh o'sha ishiga baraka berishi mumkin, ishiga rivojlanishiga misol uchun Alloh nasib qilishi mumkin. Burun haqiga xiyonat qilmaganligi uchun. Shundan bir o'zimiz ham dars olishimiz mumkin. Demak, biz musulmon sifatida biz bu narsaga qat'iyan rioya qilishimiz kerak. Chunki bizga Alloh bu narsani buyurgan va shu narsani buyurilganligi uchun biz bu narsani qilsak, misol uchun musulmon bo'lmaganlar hech qanaqa bu narsani qiladi o'zining reputatsiyasi uchun, biznesi rivojlanishi uchun. Biz bu narsani qilamiz avvalambor Allohni rozi qilish uchun va biznesimiz rivojlanishi uchun, ya'ni parallelni. O'shanda musulmon odam ham bu dunyosida ham yutadi va oxirat uchun ham bu bir zaxira bo'ladi deb o'ylayman. Rahmat katta. Ana shu biznesi rivojlanishiga sabab bo'ladigan yana bir holatlardan biri. Masalan, biznesmen endi albatta nimadir qaysidir bir mahsulotni sotishi mumkin. U moddiy bo'ladimi yoki bir ijod mahsuli bo'ladimi o'zini biror bir mahsulotini sotish yoki xizmat ko'rsatish ortidan daromad ko'radi va bu orqali o'z biznesini yuritadi. Biznesini yuritishda o'z mahsulotiga narx qo'yish masalasi. Qanday qilib bir buni adolatli narx qo'yish mumkin? Jamiyatda tan olib aytish kerak, jamiyatimiz hali u darajada boy emas, ya'ni aholimiz asosiy qismi bir boy qatlamdan iborat emas, o'rta miyona qatlamdan ham ko'pchilik past bo'lishi mumkin. Shuning uchun jamiyat ham ko'tara oladigan, ham o'zini biznesiga foyda keltira oladigan narx qo'yishda nimalarga e'tibor berish kerak? Hozir aytib o'tganingizdek, avvalambor o'zi islom moliyasidan ham olib qaraydigan bo'lsangiz, ko'p beriladi bu savol. Misol uchun qancha foyda qo'yish mumkin? Foydani qanaqa qilib belgilash mumkin? Ya'ni ustiga marjasi qancha qo'yilish kerak deyilganda, islomda ko'pincha aytiladi bu narsa, misol uchun bu bozor belgilaydi narxi. Bozor belgilaydi degani taklif va talabdan kelib chiqqan holatda. Chunki bir hadisda keladi, payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga bir sahobiy kelib aytadiki, ya Rasululloh dedilar, bozorda narxlar juda ko'tarilib ketdi. O'shani ozgina o'zingiz tushirib bersangiz, kontrol qilib bersangiz. Deb aytganlarda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytgan ekanlarki, yo'q, bozorga men aralashmayman, ya'ni uni Alloh belgilaydi. Bozor kuchi, ya'ni misol uchun talab taklifdan kelib chiqqan holatda belgilanadi. Bu adolatmi? Bu adolat nimaga? Chunki misol uchun siz biror bir narsa olib kelib, chet eldan olib kelib sotadigan bo'lsangiz, u narsa taklif juda kam, demak siz nima qila olasiz? Foydani ko'proq qo'ya olasiz. Siz yaxshi foyda qila olasiz. Lekin uni teskarisi bo'lsa, siz chet eldan biror bir mahsulot olib keldingiz, lekin bozorda qarasangiz, taklif juda ko'p. Siz qo'ymoqchi bo'lgan narxingizda hech kim olmayapti. Nima qilasiz? Foydani juda kichkina qo'yasiz, hech kim olmadi misol uchun. Keyin o'zining narxida qo'yib qo'ydingiz, baribir sota olmayapsiz. Siz nimaga majbur bo'lasiz? Uni narxidan ham, ya'ni tan narxidan ham arzonroq qilib sotishga. Unda hech kim kelib, sizga misol uchun ustiga qo'shib, siz misol uchun zarar qildingiz demaydi. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim bu adolatdan bo'ladi. Ba'zi paytda siz foyda qilasiz, ba'zi paytda siz zarar qilishingiz mumkin. O'shaning uchun buni bozor belgilaydi. Lekin bitta islom iqtisodiyotida shu narsani o'qiganmizki, insonlarni yeb ichishiga kerak bo'ladigan, misol uchun dori darmonni sun'iy ravishda bozorni o'ynatish bu narsaga taqiq qo'yilgan. Aytaylik, misol uchun bir odamni puli ko'p, bozorga chiqib, bozorda sotilayotgan hamma bug'doyni sotib olsa, bozorda misol uchun bug'doyi bir 60-70% sotib olsa, bu nima qiladi? Sun'iy ravishda narxlarni ko'tarilishni boshlaydi. U odam nima qiladi? Bug'doyni olib qo'yadi, nimasida saqlaydi, omborida. Maqsad ertaga narxini oshirib, keyin sotish. Hammasini sotib olgandan keyin nima qiladi? Narxlar tabiiy holatda o'sishni boshlaydi. Bu keyin uni olib chiqadida 2-3 oydan keyin sotishni boshlaydi. Ya'ni bu oziq-ovqat hollarida odamlarga qiyinchilik bo'ladigan hollarda bu narsadan qaytarilgan, ya'ni spekulyativ bozorlarni o'ynatish, narxlarga misol uchun ta'sir qilish bu narsaga ruxsat berilmagan shu jihatdan.
Keyingi savolimiz aynan biznesni yuritishda, ya'ni foydani taqsimlash masalasiga borib taqaladi. Bilamiz, ko'plab mashhur insonlar yoki biznes tadbirkorlar ham, hattoki masalan, dunyodagi bir qancha vaqt davomida dunyoning eng boy insoni bo'lgan, hattoki Bill Gatesgacha bo'lgan mashhurlar ham o'z foydalarini, o'zlari topayotgan daromadlaridan bir qismini, ma'lum bir qismini, masalan, 10% deylik yoki boshqa foizini sadaqa, xayr ihson ishlariga sarflaydi yoki ajratib turadi. Va bu ko'pchilik katta biznesmenlarda doimiy rejaga kirgan bu narsa. Aynan biznesni barakali bo'lishida topayotgan foydadan sadaqa qilib turish, xayr ihsonlarga sarflab turishni qanchalik ahamiyati bor? Bu juda muhim mavzu, ya'ni sadaqa qilish, xayr ihson qilish. Ya'ni bizani dinimizda, ya'ni hadisda ham kelgan, aytilganki, sizlarni ajratadigan misol uchun xayr ihsoninglar, sadaqa bo'lsin, bu zakot bo'lsin, hech qachon sizlarni mol-u dunyoingizni kamaytirmaydi deyilgan. Ya'ni sizlar qo'rqmasdan berishingiz mumkin, Alloh uning o'rnini to'ldiradi degan. Saba surasini 39-oyatda Alloh aytganki, "Men degan xolagan insonlarimni rizqini keng qilib qo'yaman" degan. Xolagan insonlarning rizqini tor qilaman degan. Ya'ni aytganimizdek, biz hamma sababini qilamiz, lekin natijasi baribir Allohdan bo'ladi. Va oyatda davomida aytganki, "Nimaiki xayr ihson qilsanglar" degan, bilinglar degan, Alloh uning o'rnini to'ldirib qo'yadi degan. Ya'ni qo'rqmasdan xayr ihson qilinglar Allohning roziligi uchun degan, Alloh uning o'rnini albatta to'ldiradi degan. Endi savol tug'iladi, xo'p, qancha to'ldirar ekan? Ha, odamzod misolchi ana tadbirkorlikda nima bo'ladi? Qancha pul tikaman, qancha olaman deyiladi. Boshqa bir oyatda Baqara surasida Alloh aytganki, sizlarni degan qilayotgan xayr ihsoninglar bir donga o'xshaydi degan. Misol jo'xorini bir donni olib yerga eksangiz, u degan o'sib chiqadi, 7 ta boshoq beradi degan. Har bitta boshoqda 100 ta doni bo'ladi degan. Ya'ni bitta doningiz 700 ta don bo'lib sizga qaytib kelyapti. Ha? Bu juda katta, ya'ni biznes tilida aytsangiz, juda katta bu qaytish foyda. Bunaqa foyda beradigan biznesi o'zi yo'q. Keyin davomida Alloh aytganki, bu 700 bilan, ya'ni chegaralab qolmasligimiz uchun aytganki, "Men xohlagan insonlarimga degan yanada ko'proq qilib beraman" degan. Ya'ni sizlar qo'rqmasdan sadaqa qilinglar, men beraman degan. Endi bu mavzuda yana bir chiroyli hadis bor. Bir inson ko'chada ketayotgan ekan, osmondan bir ovoz eshitilgan. Ovoz eshitilganki, falonchini degan otini aytilgan odamni bog'iga borib yomg'ir yog'diringlar. Ya'ni farishtalarning ovozini eshitgan. Hayron bo'lgan, o'sha manzilga borsa, haqiqatda o'sha bog'ga yomg'ir yog'yapti. Yon atrofda yomg'ir yo'q. Faqat o'sha bog'ga yomg'ir yog'yapti. Borib o'sha odamni topib, "Egasini siz ismingiz nima?" desa, "Otim falonchi" degan. U aytgan, "Men degan siz ismingizni hozir osmondan eshitdim, qidirib topib keldim. Menga juda qiziq bo'ldi. Qanaqasiga yon atrofda yomg'ir yo'q, sizni bog'ingizda yomg'ir bor." Odam aytgan ekanki, "Men degan ekan har doim hosilimni yig'ganimda hosilni 3ga bo'laman. Bir qismini xayr ihson qilaman, ya'ni kambag'allarga ajrataman har doim. Bir qismini o'zim oilam uchun olib qolaman va bir qismini uni qayta ekishga ishlataman" degan ekan. Bundan juda ko'p nima olish mumkin? Ya'ni dars olish mumkin. Hali har doim sadaqa qilib turganligi uchun yon atrofda imkoniyatlar yomg'ir, ya'ni bizani tilda aytganda imkoniyatlar bo'lmagan taqdirda ham, hamma yo krizis bo'lgan taqdirda ham sizning biznesingiz nima qilyapti? Rivojlanyapti, gullayapti. Nimaga? Chunki siz xayr ihson qilyapsiz, kambag'allarga yordam beryapsiz, muhtojlarga. Ikkinchisi, bu o'zi uchun ham, ya'ni ishlatish o'zini ham esdan chiqarmaslik. Uchinchisi, topgan pulini bir qismini qaytib reinvestitsiya qilish. Ya'ni inson bor topganini olib yeb qo'yaversa, topganini olib ishlatib yuraversa, u ishda o'sish bo'lmaydi. Ha? O'shandan xulosa chiqarishgan ekanki, ya'ni topayotgan pulingizni bir qismini qaytib reinvestitsiya qilishni o'rganinglar, ya'ni bu narsa sizlarga nima beradi? Biznesingizning o'sishiga, rivojlanishiga bir omil bo'ladi. Ya'ni shundan kelib chiqib aytishimiz mumkinki, topilayotgan tadbirkorlarga tavsiya, topilayotgan misol uchun foydasidan, daromadidan bir qismini, mayli bir qismini ajratib har doim sadaqa qilib turish. Ya'ni islomda shunaqa tavsiya bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, Allohga eng mahbub amallardan biri bu kichkina bo'lsa ham davomiy bo'lgan amal degan ekanlar. Siz misol uchun biznesingizdan olayotgan pulni, mayli ko'p bo'lmasa ham bir qismini olib davomiy berib tursangiz, o'sha narsa sizga ko'proq savob keltirar ekan, o'sha narsa sizning ishingizga xudo xolasi ko'proq baraka keltiradi. Biror bir inson katta miqdorda pul olib bir marta sadaqa qilib esdan chiqarib yuborgandan ko'ra, kichkina miqdorda siz doimiy sadaqa qilib turganingiz afzalroq ekan. Ya'ni shundan xulosa qilamiz, hali aytganingizdek, chet elda misol uchun tadbirkorlari
ko'p yozilgan, kitoblarda ham ko'p aytilgan, bersang olasan deyilgan ularda. Ular misol uchun islomda bor bu narsa deyilmaydi, ular bilishmaydi u narsani. Bu narsaga ishonmasligi mumkin, lekin shu narsani aytishadiki, men o'zim ko'p eshitgan, mana Jimron ham aytadi, Kiyosaki ham aytadi bu narsani. Sizlar deydi, sadaqa qilsanglar deydi, ha, charity deydi, ularda bersanglar deydi, albatta keladi deydi. Qana qilib deydi, men bilmayman deydi. Buni deydi, formulasini men bilmayman, lekin ishlaydi bu manda deydi. Men qachon bersam deydi, u qaytib keladi deydi. Alloh bizlarga Qur'onda aytgan, va'da bergan, sizlar degan ihson qilsanglar, albatta o'rnini to'ldiraman degan. Shu narsaga rioya qilsak, Xudo xolasa, ya'ni davomiy sadaqa qilib, xayr ihson qilib tursak, bu narsa bizani ishimizda Xudo xolasa baraka keltiradi. Biz bilamizki, mana Firavun bo'lgan, Firavun endi juda to'yonga ketgan odam bo'lgan. Va Firavunga yaqin insonlardan Qorun degan bir inson bo'lgan, u juda ham boy bo'lgan. Qorun har doim chiqib ko'chada yurganda hamma boyligini ko'rsatgan, hamma zeb zinatini ko'rsatgan insonlarga juda ham hali g'ururga ketgan inson bo'lgan. Lekin o'zi Izroil ahlidan bo'lgan. Bir kun ko'chaga chiqqanda aytishadi, ba'zi ulamolar aytishgan, bu Musa alayhissalom berganlar bu tavsiyani deyishadi. Ba'zi ulamolar aytishgan, buni o'sha zamonasini hali ahli ilmlari bergan bu tavsiyani. Lekin shunaqangi yaxshi tavsiya bo'lganki, u tavsiyani Alloh olib Qur'onga qo'ygan musulmonlar uchun. Bizga o'qib o'rganishimiz uchun, amal qilishimiz uchun. O'sha tavsiyada Qorunga aytilgan, to'rtta tavsiya berilgan Qorunga aytilganki, senga deyilgan Alloh bergan imkoniyatlarni ishlatib, oxiratingni obod qiling deyilgan birinchi tavsiyasi. Ya'ni hozir siz tadbirkorlik bilan shug'ullanmoq, sizda imkoniyat bormi? Odamlarga yordam bering. Biror bir xayr, yaxshi ish qilingki, oxiratingiz ham obod bo'lsin. Ikkinchisi tavsiyada aytilganki, senga Alloh bergan narsani bilan bu dunyodagi nasibingni ham unutmagin. Ya'ni kimdir yaxshi pul topsa, u yaxshi yashashi mumkin, yaxshi uy olishi mumkin. Islom bu narsaga taqiq qo'ymaydi. Ha, misol uchun yaxshi mashina haydashi mumkin. Yaxshi misol uchun halol yo'lda chetlarga borib dam olishi mumkin. U yaxshi narsa, ya'ni nasibingni unutmagin deyilgan. Ikkinchisi, uchinchi tavsiyasida aytilganki, Alloh senga berganidek, sen ham bergin deyilgan. Ya'ni shu narsani tegi chizilgan, sandagi bor mol dunyo bu Alloh bergan senga. Ha, o'shani senga Alloh berdimi, sen ham bergin boshqalarga, ya'ni sadaqa qilgin, xayr ihson qilgin. Seni molingdan boshqalar ham xayr ko'rsin, manfaat ko'rsin. To'rtinchisi aytilganki, sen degan yer yuzida fasod tarqatmagin deyilgan. Fasod deganda endi har xil tushunish mumkin narsani. Fasodda misol uchun kimdir aytishi mumkin, men borib biror bir spirtli ichimlik ichib o'tirib aytishi mumkin, men kichimga zararim tegmayapti deyishi mumkin. Bu odam fasod tarqatyaptimi? Tarqatyapti qanaqa? Bu odam borib spirtli ichimlikni sotib olgandan keyin uni puli o'sha spirtli ichimlik chiqaradigan misol uchun kompaniyani o'sishiga hissa qo'shayotgan bo'ladi. O'zi hali xolasi xolamasa o'sha fasodga bir yordam bergan bo'lib qoladi. Yoki biror bir nojoya, harom yo'lda deb misol uchun pulini ishlatib fasod tarqatgan bo'lib qoladi. Ya'ni berilgan to'rtta tavsiya shu. Birinchisi demak, oxiratingni obod qilgin, senga Alloh bergan imkoniyatdan foydalanib, ikkinchisi bu dunyodagi nasibingni ham unutmagin. Ya'ni ba'zida bo'ladi-ku, balans ushlash qattiq bo'ladi. Biz misol uchun ko'proq oxiratga e'tibor berishimiz kerakmi yoki bu dunyoga e'tibor berishimiz kerakmi? Bu yerda misol uchun balans ushlash aytilgan. Bu dunyoni ham unutmagin. Uchinchisi Alloh bergandek sen ham bergin, odamlarga yordam bergin. To'rtinchisi fasod qilmagin. Fasod tarqatish deganda faqatgina shu aytganingizdek ichimlik emas, hamma yomon ishlarni o'zing moliyalashtirmagin, ularni rivojlanishiga puling bilan sabab bo'lib qolmagin degan ma'noda. Shunaqa. Shunday tushunsak bo'ladi. Shunaqa. Hozir aytganimizdek, biz aytdik-ku, undan oldinroqda musulmon odamga berilgan vazifa shuki, pulni halol yo'lda topib, halol yo'lga ishlatish. Demak, shu narsaga rioya qilish. Rahmat katta. Bilamiz, yana bitta hadis bor. Oluvchi qo'ldan ko'ra beruvchi qo'l yaxshiroq, afzalroq degan ma'nodagi. Islomda nima uchun oluvchi bo'lishdan, ya'ni tilanchilik qilishdan ko'ra beruvchi bo'lishga ko'proq targ'ib qilingan? Shu haqda ham aytib o'tsangiz. Ha, qarang, mana misol uchun beruvchi qo'l oluvchi qo'ldan yaxshiroq deyilganda, mundo o'ylab qarasangiz, bu yerda bir qancha ma'no olish mumkin deb o'ylayman. Birinchisi, beruvchi qo'l yaxshiroq degani, berish uchun odam avvalambor nima qilish kerak? O'zida bo'lish kerak, to'g'rimi? O'zida bo'lish uchun odam nima qilish kerak? Chiqib mehnat qilib pulni topish kerak. Yo'q, inson misol uchun yoki bo'lmasa bir kasb mehnat qilib o'shandan pul topadi yoki bo'lmasa tadbirkorlik qiladi, tijorat bilan shug'ullanadi, biznes qiladi, pul topadi. Ya'ni bu yerda aytilmoqchiki, tijorat qilib, tadbirkorlik qilib yoki o'zini mehnati bilan topgan puli, ya'ni topadigan odam mehnat qilmaydigan, birovdan so'rab o'tiradigan odamdan yaxshiroq deyilyapti. Sizni deyapti, demak chiqib mehnat qilganingiz yaxshiroq. Allohning nazrida ham
sizni martabangiz balaroq halidagi ishlamasdan faqatgina boshqalardan bir yordam kutib o'tiradigan odamga qaraganda. Endi ikkinchi tarafiga olib qaraydigan bo'lsak, bu haligi hammadan ko'p so'rab, o'zi ko'p mehnat qilmaydigan odamlarga tavsiya qilinmoqdiki, sizlar ham deyilyapti, o'sha darajaga chiqish uchun Allohga bir yoqimli bir inson bo'lish uchun nima qilishingiz kerak? Chiqib mehnat qilinglar, chiqib o'zingizni, tadbiringizni qilinglar degani. Ya'ni aytganimizdek, bu yerda odam yo'q o'zini qo'li bilan mehnat qilib rizq topmaydi, hali aytganimizdek, eng yaxshi rizq bu o'zini qo'li bilan topgan rizqi deyinda. Yoki bo'lmasa, yanada yaxshiroq bo'ladi agar odam chiqib biror bir ishni uddasidan chiqib biznes qilsa, tadbirkorlik bilan shug'ullansa va shu orqali o'zini ta'minlay olsa, nafaqat o'zini balki boshqalarga ham yordam bera olsa, demak, bu odam ham beruvchi qo'lga aylanadi va bu odam ham Alloh nazdida o'ylaymanki bir martabasi balan insonga aylanadi. Ha, rahmat katta. Yozmoq aka, hozir biz shu vaqtgacha faqat biznesda baraka omillari deganda aynan tadbirkorlar biror bir ishni yuritib qo'yib, buning orqasidan foyda olayotgan insonlar haqida gaplashdik. Va bilamiz, jamiyatda, butun dunyoda biznes bilan shug'ullanmaydigan insonlar ham bor. Bular juda ham ko'p. Masalan, oylikka ishlaydigan insonlar, pensionerlar bor, talabalar bor yoki boshqa insonlar bor. Ya'ni ularni pullari doimiy o'sib turuvchi emas, ma'lum bir qilgan xizmatlari evaziga haq olib ishlaydigan insonlar bor. Bular o'zlarining tirikchiliklariga yetkazib yurishadi. Aynan shu oylik daromad olib, ma'lum bir faqatgina oylik daromad olib yashayotgan insonlar, tadbirkorlik qilmagan holatda ham o'zlarining daromadlari, o'zlarining topayotgan pullari barakali bo'lishi uchun ular qanday bir tavsiyalar berish mumkin ularga? Juda yaxshi savol berdingiz. Hali aytganimizdek, biz bilamiz, hayotda menimcha bir 3% odam tadbirkorlik bilan shug'ullanadi, qolganlar misol uchun oylik ishda ishlashadi. Bu bizning jamiyatimizda ham, chet elda ham shunaqa. Avvalambor biz hozir bitta hadisni aytdik. Eng yaxshi rizq odam o'z qo'li bilan kasb qilib topgan rizqi dedik-ku. Bu odamga misol uchun juda katta motivatsiya berish kerak. Ya'ni nima kasbda bo'lishdan qat'i nazar. Ikkinchisi, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytgan ekanlarki, biror bir ishni qilsanglar, mukammal qilib qilinglar degan ekanlar. Ya'ni o'sha narsaga ana hozir HR'da misol uchun biz HR'dan ham trening qilamiz. HR'da engagement degan narsa bor, vavlechonnost degan narsa bor. Kompaniyalar juda ham katta sarmoya kiritishadi ishchilarini shu nimasini oshirish uchun, ya'ni vavlechonnost bo'lish uchun, o'sha ishga mehr bilan yondashish uchun. Bu vaholanki hadisda aytilgan, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytganlar, musulmon odam qotgan ishini, ya'ni mukammal qilib qilish kerak deganlar. Ya'ni qo'l tegdi qilib emas, mukammal qilib. Mana Yaponiyaga borsangiz, hayron qolasiz, odamlar o'zini ishini sevib qiladi. Oddiy farosh ham shunaqangi qoyilmaqom qilib qo'yadiki, ishini havosiz keladi. Oddiy o'sha farroshdan tortib, u kompaniyaning prezidentigacha mehr bilan aytganingizdek, to'laligicha o'zini baxshida qilib qiladi shu ishni. O'shaning uchun rivojlanish bor, baraka bor. Demak, o'sha tavsiya bor, qilinayotgan ishni odam qo'ldan kelgancha mehr bilan, jon jahdi bilan qilish kerak. Keyin juda ham muhim bir narsa, o'sha topayotgan puli halol, barakali bo'lishi uchun yolg'on aralashtirmaslik kerak. Ba'zi insonlar misol uchun xo'jayin bor paytda qattiq ishlaydi, xo'jayin chiqib ketgandan keyin nima qiladi? Bemalol o'tiradi, telefonda o'ynaydi, telefonda gaplashadi, yo bir vaqtini zoya ketkazadi, vaholanki ishxonasi bu odam uchun pul to'layapti. O'sha har bir vaqti uchun pul to'langan. Bu odam ishxonaga kelganda, kontrakt tuzilganda shunaqa qilinganki, men sizga deyilgan misol uchun ma'lum bir oylikni beraman, siz uni evaziga har kuni 8 soatdan menga ishlab berasiz. Misol uchun, mayli yarim soat, 1 soat obedga ketsa, 7 soat odam misol uchun to'la to'kis ishlab berish kerak. Misol uchun, ba'zi mamlakatlarda 8 soatlik ish vaqtida odamlar unumli ishlash soati faqatgina 2 soat ekan. Qolgan paytini choy ichish bilan, gaplashish bilan, telefonda, internetda o'tkazib yuboradi. Vaholanki o'sha vaqtiga bu ishxonasidan pul olyapti. Bu puli halolmi? To'g'ri emas bu. Ya'ni ishlayotgan ishchi o'sha xo'jayini, ish beruvchisi nimani kelishgan bo'lsa, o'shani to'la to'kis ado etish bo'ynida bo'ladi. O'sha ishida topayotgan pulida ko'p bo'lmasa ham baraka bo'lishi uchun. Yana bir masala, misol uchun ishchilarga ba'zida kompyuter beriladi, ishxonani maqsadida ishlash uchun, ish maqsadida ishlash uchun. Ba'zilarga mashina beriladi, ba'zilarga telefon berilishi mumkin. O'sha narsaga ham inson e'tibor berish kerak. Bu narsa agar ishxonasi etsagi, buni ishxona uchun ham, shaxsiy ishing uchun ham ishlatishing mumkin desa, unda bemalol ishlatishing mumkin. Lekin aytsaki, bu kompyuterni olasan, lekin faqatgina ishxona uchun ishlatasan deb shart bilan berilsa, bu o'zini shaxsiy ishi uchun ishlatishi noto'g'ri hisoblanadi. Bu bir yolg'on, birovni haqqiga kirish bo'lib qoladi va bu narsada misol uchun ishchini topayotgan pulida barakasini uchishiga omil bo'lib qolishi mumkin. Mana o'zimiz misoldan olib qaraydigan bo'lsak, mana Islom taraqqiyot bankida ishlaganda, men
shu narsalarga guvoh bo'lardimki, ba'zi insonlar bor, u narsaga juda qattiq e'tibor berishadi. Ular ham oilali ishchi. Misol uchun o'zini shaxsiy ishi tufayli ishxonaga kech kelsa yoki vaqtliroq ketib qoladigan bo'lsa, ba'zi odamlar yozib yurishardi. Nechi soat misol uchun ishxonani ishini ishlab bermadi. Misol uchun 4-5 soat haftada ishi ishxonada misol uchun kech keldi, vaqtli ketib qoldi. Ba'zi insonlar kelib shanba oddiq kuni, endi Saudiyada juma shanba, shanba oddiq hisoblanadi, dam olish kunlari. O'sha kunlari kelib ishlab beradigan odamlar bor edi. Nima ketsa, chunki aytardiki, men deydi, to'la to'kis ishlab bera olmadim hafta davomida. O'shaning uchun deydi, men o'zimni vaqtimdan ajratib, shanba oddiq kuni kelib ishlab beraman deydi. Shu narsalarga agar e'tibor berilsa, buroni haqqiga kirmaslikka, yolg'on aralashtirmaslikka ish jarayonida, xudo xolasa bu oilali odamlarni ishida ham rivoj va baraka bo'ladi. Va bu narsa dunyoviy tarafdan ham foyda deb o'ylayman. Nimaga? Chunki halol to'g'ri ishlayotgan odamni albatta xo'jayinlar ko'rishadi. Ko'zga tushadi bu odam. Men shunaqa hozir endi tadbirkorlar bilan ko'p ishlaymiz deb bilamiz. Shunaqa holatlarni bilaman. Ishxonaga hali oddiy ishchi bo'lib kelib, skladda kelgan yoki kassir bo'lib kelgan, sotuvchi bo'lib kelgan, hozir o'sha kompaniyani boshqarayotgan odamlar bor. Nimaga? Chunki halol ishlagan, to'g'ri ishlagan. Ali aytganingizdek, mehr bilan qo'ldan kelgancha o'sha ishini to'g'ri qilgan va xo'jayinlarning ko'ziga tushgan odam. Va xo'jayinlar bu narsaga ishona oladi. Ba'zilarini ko'tarib foydaga sherik qilib qo'yishgan. Ba'zi odamlarni olib etishgan bo'ldi, deyshgan, biz sizga topshiramiz, siz yurg'izasiz ishni. Foydani misol uchun bir qismini siz olasiz deb. Ya'ni KPI'larni qo'yishgan bu odam misol uchun o'sha past joydan ko'tarilgan. Aytmoqchi bo'lgan narsam shuki, halol to'g'ri ishlagan ishchini ham bu dunyoda ham ali o'zini karyerasi uchun, o'zini misol uchun rivojlanishi uchun ham, ko'proq pul topishi uchun ham bir yaxshi omil bo'ladi deb o'ylayman. Endi olib qarasangiz, hammasi qaytib kelib bizani qadriyatlarimizga taqalyapti. Alloh buyurgan, misol uchun tavsiya qilgan Qur'on va hadis tavsiya qilingan narsalarni qilsak, xudo xolasa hayotimizda rivojlanish, baraka, muvaffaqiyat bo'ladi. Rahmat katta. So'nggi savollarimdan biri, mana shuncha hozir biz gaplashdik. İslomda baraka omillari, biznes, tadbirkorlik, insonni halol mehnat evaziga, to'g'ri mehnat evaziga daromad topish masalasini gaplashdik. Bir tushuncha bor, ya'ni bunga qandaydir bir qarashda qarama-qarshilik tuyuladi. Masalan, Alloh taolo Qur'on Karimda insonni umuman har yer yuzida qimirlagan har bir jon borki, uni rizqini o'z bo'yniga olgani haqida aytadi. Va buni hech qanaqangi bir harakatga bog'liq, bog'liqmasligi, ya'ni rizqni harakatga bog'liqligi yoki bog'liqmasligi masalasi shu vaqtda bir tushuncha bersiz, inson harakat qilmas ham uni rizqi kelib turaveradimi yoki harakatga bog'liqmi bu narsa? Buni qanday qilib to'g'ri tushunish va to'g'ri qabul qilish mumkin bu narsani? Avvalambor birinchi qismiga qaraydigan bo'lsak, misol uchun inson hech narsa ish qilmasdan turib Alloh odam rizqini yetkazishi mumkinmi? Yetkazishi mumkin. Bunga dalil deb qaraydigan bo'lsak, Ali Imron surasini 37-chi oyatda Alloh aytganki, har qachon degan Zakariya alayhissalom Maryam onamizning hujralariga kirganlarida Maryam onamizni oldilarida taom bo'lgan, o'sha mavsumga to'g'ri kelmagan, o'sha mavsumda o'smaydigan mevalar bo'lgan. Biz bilamizki, Maryam onamiz yoshliklarida ota-onalari vafot etishgan, bular keyin Zakariya alayhissalomni qo'llarida qaramoqlarda qolganlar. Zakariya alayhissalom ularni ibodatxonada hujrada katta qilganlar. O'sha yerda bu oyatda aytilganki, qachon Zakariya alayhissalom kirsalar, Maryam onamiz oldilarida taom bo'lgan. Maryam onamiz kichkina bo'lganlar u paytda. Kichkina qizcha bo'lganlar. Biror bir mehnat qilganlarmi? Yo'q. O'zlari chiqib kimdandir so'raganlarmi? Yo'q. Hech narsa qilmasalar ham Alloh yetkazib qo'ygan. Lekin bu narsa degani musulmonlar hech narsa ish qilmasdan o'tirsa ham Alloh beraveradi, berishga qodir. Lekin bizaga nima buyurilgan? Chiqib mehnat qilish. Hamma sabablarni ushlash buyurilgan. Bunga qanaqa dalil olishimiz mumkin desiz, xuddi shu Maryam onamizning qissalari davom etgan. Maryam surasiga kelib, Maryam onamiz katta bo'lib ulg'ayganlardan keyin, balog'at yoshlariga yetganlardan keyin Jabroil alayhissalom kelganlar inson shaklida. Kelganlardan keyin aytganlarki, siz deganlar yaqinda ona bo'lasiz deganlar. Maryam onamiz taajjublanib aytganlarki, qanaqasiga men ona bo'lishim mumkin? Mani bitta erkak qo'l bilan ushlamagan bo'lsa deganlar. Jabroil alayhissalom aytganlarki, Alloh xohlagan narsasini bo'l deydi, albatta bo'ladi deydilar, ketadilar. Undan keyin Maryam onamiz homilador bo'ladilar. Bu narsani o'zlari uyalib ko'tara olmaganlardan keyin shahar chetiga chiqib ketadilar. Men o'zim yakka bo'lib hech kim meni ko'rmasin deb. Ko'zlari yorib, daraxt tagida o'tirib ko'zlari yoriydi, farzandli bo'ladilar. Iso alayhissalom olamga keladilar.
o'shanda bir chiroyli bir qissa kelgan. Siz faraz qiling, ko'zi yorgan ayol o'zi ojiza, qiynalgan. Misol uchun juda bir qiyin ahvolda. Lekin o'shanga qaramasdan Alloh taolo Maryam onamizga buyurgan aytganki, turib degan o'sha daraxt silkiting, sizga mevasi tushadi degan. Ya'ni xurmo daraxti silkitsa mevasi tushadi degan. Silkitganda mevasi tushgan. Ali Arabistondagi borgan odamni ko'rishi mumkin. Xurmo daraxti juda baquvat. Uni baquvat erki ham silkitib tushira olmaydi. Amr mahol, juda og'ir, qiyin. Alloh hech narsa etmasdan turib Maryam onamizga hamma narsani berib qo'yishi mumkinmi? Mumkin edi. Yoshlilarda bergandiki. Lekin endi buni ulg'ayganlardan keyin qo'llardan nima keladi? Xatami harakat qilib silkitib qo'yish keladimi? Silkitganlardan keyin meva tushgan. Alloh shunda tushirib qo'yishi mumkinmi? Mumkin edi, lekin buyurgan siz qo'lingizdan keladigan ishni qiling degan. Shundan biz misol uchun xulosa qilishimiz mumkin. Demak, biror bir natijaga erishmoqchi bo'lgan odam albatta uni hamma sabablarni ushlash kerak. Dunyoviy, diniy hamma sabablarni ushlaydi. Va yana bitta shunaqa tushuncha bor. Biror bir inson oldiga maqsad qo'yib o'tirib, men bo'ldi. Taqdirda yozilgani bo'ladi. Men shu narsani xolasam, taqdirimda bo'lsa bo'ladi deb o'tirishi bu aytilgan gunoh amal bu, noto'g'ri amal. Noto'g'ri tushuncha bu. Odam turib harakatini qilish kerak. Endi tanganing ikkinchi tarafi ham bor. Biror bir inson oldiga maqsad qo'ydi, turib hamma harakatini qildi, o'sha narsaga erishdi. O'sha narsaga erishgandan keyin aytsaki, men desa, o'zimni mehnatim bilan, o'zimni kuchim bilan erishdim shuncha narsaga desa, u undan ham ko'proq gunohkor bo'lib qolar ekan. Nimaga? Chunki biz bilamiz, har bir narsa natijasi Allohdan. O'shanga odam etish kerak ekanki, men harakatini qildim, sababini qildim, lekin natijasi Allohdan bo'ldi. Shunga men o'ylaymanki, hali aytganingizdek, Alloh hamma narsani berib qo'yishga qodir, lekin bizga buyurilgan sababini ushlash. Xuddi shu nimada bir Umar roziyallohu anhuda qissa keladi. Bir kun masjidga kirsalar Umar roziyallohu anhu bir odam o'tirgan ekan, duo qilib, namoz payti emas ekan, so'rabdilar, siz nima qilib o'tiribsiz? Odam aytibdilarki, men debdilar, hamma narsani tavakkal qildim Allohga, hech qanday ish qilmayman, faqatgina duo qilaman, Alloh o'zi beradi. Desalar, Umar roziyallohu anhu jahllar chiqib aytibdilarki, Alloh hech qachon osmondan tilla kumush tangalarni yog'dirmaydi. Siz chiqib harakatingizni qiling, sababini qiling, mehnatini qiling, keyin rizqingizni toping. Namoz payti kelib namozingizni o'qiysiz debdilar. Ya'ni siz borib mehnatingizni qiling degan ekanlar. Tavakkal deganda faqatgina o'tirib Allohga tavakkal qilish emas, hamma sababini ushlab turib, keyin tavakkal qilish tavsiya qilingan. Rahmat Kozimxon aka. Mana hozir biz umuman islomda biznesda baraka omillari mavzusida gaplashdik. Ya'ni islomdagi ana shu biznesni barakali bo'lishi, foydani ko'p kelishi uchun qanaqangi omillarni, ya'ni dinimizdagi keltirilgan yoki qadriyatlarimizga keltirgan omillar haqida gaplashdik. Ana endi ana shu biznesda yana qaysi bir biznesdagi qaysi bir sohalarda o'zimizni qadriyatlarimizni uyg'unlashtirishimiz mumkin? Hozir biz mana misol uchun aytib o'tganimizdek, islom moliyasini asosiy bizani misol uchun mavzuyimiz bo'lsa, islom moliyasidan kelib chiqqan holatda biz mana biznesda baraka omillari mavzusi ustida ishladik, muhokama qildik. Endi hozir undan tashqari biz umuman qadriyatlarga asoslangan biznes boshqaruv qanaqa bo'lishi mumkin degan mavzuni ustida ishlayapmiz. Misol uchun mana liderlikda insonlarni boshqarishda qadriyatlardan, ya'ni Qur'on va hadisdan nima olishimiz mumkin? Chunki biz bilamizki, mana oddiy misol 1978-yilda Michael Hart degan bir amerikalik odam 100 ta dunyodagi eng mashhur liderlarni ro'yxatini tuzgan. O'sha ro'yxatda birinchi bo'lib payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamni qo'ygan. O'zi u odam musulmon emas, o'zi misol uchun xristian bo'lsa ham bu narsaga birinchi bo'lib payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni qo'ygan. Nimaga deb so'rasa, chunki payg'ambarimizni umuman hayotni boshqarishda, misol uchun jamiyatni boshqarishda, oilaviy, diniy mazmunda judayam qilib o'tgan liderlik mahoratlari maqtovga sazovor, ya'ni biz ko'p narsa o'rganishimiz mumkin. Bizani qiziqtirgan soha shuki, ya'ni o'sha Qur'on va hadisdan biznes boshqarishga qanaqa tavsiyalarni olishimiz mumkin? Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam qaysi sifatlarni olishimiz mumkin o'zimizni biznesimizda qo'llash uchun? Bu hozir Amerikada yozilayotgan ko'p liderlik kitoblar bor, judayam ko'p maqolalar bor. Judayam ko'pida shunga o'xshashlik bor. Endi agar biz bu narsani ham bilib turib, dunyoviy misol uchun liderlik mahoratlarini olib uyg'unlashtirib biznesimizni qo'llasak, biz dunyoviy tarafdan ham foyda ko'ramiz. Mana aytib o'tganimizdek, bu narsani sunnatni amalga oshirganimiz uchun ham bu bizani oxiratimiz uchun ham foydali bo'ladi deb o'ylayman.
Yani bizden kızıktırgan bir soha bu kadriyatlıge asoslanan şahsi rivojlanış. Bize bilemiz ki, yani şahsi rivojlanış degen de personal development deydi. Onu kupra Amerika'dan örgenemiz bize. Ben o zaman kup katnaşaman Tony Robbins'i treninglerge. Cüda kızık. İkin daima da soru doğuladı. Nahot ki bula örgetiyotgan narsası bizden kadriyatlarımızda da bulması. Nahot ki şu narsa Kur'an ve hadiste etilmegen bosa. Hazır bize o şu narsana uygunlaştırışke hareket koymamız. Bu yan bir bizden programımız var. Yani kadriyatlarga asoslangan şahsi rivojlanış. Hadislerde nima tavsiyalar berilgan odamni o'zining shaxsiy rivojlanishi uchun, o'sishi uchun. Çünkü her bir tadbirkor uchun eng asosiy masala avvalambor tadbirkorni o'zi o'sishi kerak. Biznesi bu statistika dunyoni ko'rsatadiki, tadbirkorlikni biznesi qanchalik rivojlanganligini ko'rmoqchi bo'lsangiz, o'sha biznesi yurg'izayotgan odamni rivojlanganlik darajasini ko'rishingiz kerak. Ya'ni u o'zviy bog'liq bo'ladi. Intellekt qancha yuqori bo'lsa, shunaqa. O'shanga ha. O'shanga biz xolimiz, ya'ni tadbirkorlarning o'zi ham o'ssin, qadriyatlarga asoslanib nimalar o'rganishimiz mumkin? Ya'ni shu mavzu va yana bitta mavzu bu HR management, bu inson resurslarini boshqarish. Unda biz o'sha zamonaviy ilmlar bilan qadriyatlarni uyg'unlashtirishga harakat qilamiz. Rahmat Kozimxon aka, mazmunli suhbatingiz uchun. Albatta biz keyingi aytib o'tgan ana shu tadbirkorlarni boshqa sohalarda ham rivojlanishi bo'yicha, qadriyatlarga uyg'unlashtirish bo'yicha boshqa masalalarda ham inshaalloh keyingi suhbatlarimizda bu masalalarni ochib berishga harakat qilamiz. Rahmat, salomat bo'ling. Rahmat.